Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, mana akalar, xudo xohlasa yengil yengil qilib, chiroyli qilib aksiya qilyapmiz, akalar. Xudo xohlasa arzon qilib mashinamizni yengil yengil qilib beramiz. Qiziqqanlar mana Telegram, WhatsApp, TikTok, TikTokda ham Farruhbek ishlayapti. Xo'p. Instagramda Farruhbek ishlayapti avto, YouTube kanallarimizga obuna, layk, подписка bosinglar, akalar. Xudo xohlasa chiroyli qilib arzon mana mashinalarimiz har xilidan bor, yengil yengil qilib beramiz, xudo xohlasa. Yana Jiguli, Matiz, Tico eski mashinalar bo'lsa, yangiroq qilib beraveramiz. Ha? Mashina yengil yengil. Yengil yengil qilib chiqarib bering. Qilib beryapmiz. Barterlarimiz bor, avtokredit. Bank, variant, o'zaro kelishaylik desanglar, variantga ham beradiganlarimiz bor, Damazlarimiz bor har xilidan. Xo'p, yangi 24, 25 нулёвка lardan bor Damazlarimiz, 15lari bor. Telefon qila olasizlar. Kimga qanaqa mashina kerak bo'lsa, manaqa mashina kerak deb telefon qila oladi. Ko'p mashinamiz joyimizga sig'mayapti. Ana shuning uchun olib kelmadik ko'pini, boricha chiqarib ko'rsatib beramiz. Yengil yengil qo'yib bering. Ha, yengil chiroq qilib chiqarib bera olamiz. Oshinjon, balonimiz 2012, 2012. 12. Xo'p, mashina o'ta идеальный holatda. Yurish turish hamma yog'i go'zal. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya корейский. Mashinani barteriga ham qilib beraveramiz buni ham. Barter desa barter, Ticomi, Maxim bo'lsa ham kelishib olib qolaveramiz. Mashinani 1,5 ming pul borga bank qilib beraveramiz. Краска si bor, yerda bu yerda 30-40 foizcha bor краска si. Lekin печать. Salon holatlari chiroyli holatda. Gullari bilan, gullari bilan. Hozir Gul ham qo'yib qo'ydim tepasiga. Gullari bilan. Balon holatlari yaxshi holatda. O'ta go'zal. Mashina go'zal, xudo Mana xohlasa. Bumer deganidan mana so'raganlarga. Monzamizchi, Monzamiz? Monzani mana yengil qilib beramiz buni ham. 15 mingga, akalar, bank qilib beraveramiz. O'tib ham beramiz, kamini ham qilib beramiz. Kamini ham qilib beraveramiz. Boshini 65 ming yurgan. 65 ming yurgan, 23-yil, бронеплёнка qilingan. Hamma yo'g'i tayyor. Тонировка ruxsatnomalari bor. Salon holatlari go'zal holatda. Minishga tayyor, xullas. Mashina ideal. Bu tomonlarini olib qo'y. To'rtta baloni yangi. Mashinamiz benzin. Mashina benzinda Propan 1.5 атмосферный motor. Benzin tanlamaydi. Benzin tanlamaydigandan. Mashina minishga tayyor, go'zal holatda. Xo'p, buni Nesiyamizchi? 2014. 2014. So'raganlar, yili yangiroq deganlarga 14. Buni 1,5 ming puli bo'lsa, nomiga Bank qilib chiqarib berilaveradi. Chiqarib beraveramiz, 1,5 puli. 1.6 mashinamiz lyuks bo'lishi kerak. Lyuks без konditsioner ekan. Lyuks без konditsioner 1.6, 14-yil. Краска si bir 30 foizcha bormi? Ha, 20-30. 20-30 foizcha bor. Полный шумка mana. Mashina kapotlariga dosh шумка. Balonlari yaxshi holatda. Yangi zo'roq baloni. Salon holatlari ham go'zal. Mana 14. 1,5 mingni ichida генеральный qilib bera olamiz. Beraveramiz. Генеральный bizdan. Генеральный si bizdan. Mana, akalar. Bank transportiga pul olib ketsa. Bank transportga olib kelsanglar bo'ldi. Генеральный bizdan. 2014-yil 1.6 lyuks без konditsioner. 2014 MX, haligi oqidan minaman degan akalarga краска si 5-10 foiz bor, u ham mana сапожок lariga chaqchilgan. 2014. Ha, 14. Hop, bunimizni shu 1000, 1,5 ming orasida bo'lsa, bank chiqaradi. Buni 3800 ga deyapti. 3800 yo'lini qilib beramiz. 2014-yil. Краска si qancha? 15-20 foiz bor. U 5-10 foiz chiqadi rasman. U yer bu yerda 10% deymi? Пятно. Mashina go'zal holatda. Minishga tayyor. O Damazimiz qanaqa bo'ldi endi? Tayyor banki bor o'sha. Tayyor banki bor. 20-yil. 3 yil olingan. 3 yil olingan. Olingan, xolos. Mana grafikini ham ko'rsatib qo'ying. 2020. Minishga tayyor. Toza, o eshigida jiddiy пятно si bor mana o'shani. 3 million 600 mingdan. 3 million 600 mingdan. 2200 bersa, 6 oy to'langan, 30 oy qoladimi, 36 oy bo'ladimi? 36, 36, 30 oy qoldi. Qoldi. Yangi mashina bu yangi. O'zini ishlatib, o'zidan chiqarib qo'yar ekan-da. Chiqaradi, bemalol. 120 mingdan tashlasa, 3 million 600 ming bo'ladi. 2020-yil. Bitta крыла sida пятно si bor. 2200 bersanglar, 6 oy to'langan, keyingi oydan to'lab ketaverasizlar. Minishga tayyor holatda. Orqalariga pleks yopishtirilgan. Kozim aka! Balonlari yaxshi. Kozim Salon aka! holatlari. Chiroyli holatda. Salonlari mana. Minishga tayyor akalar. Mashina полный tayyor, hamma yo'q. Tayyor. Shunday dokument qiladi. Kerak bo'lsa, trafaret qiladi. Trafaret bor, tayyor. Onlayn damas qilib beramiz. Minib yuraveradi vagonga deb. Dartirgan ham kelishaveramiz, oshna. Tico, Matiz, Nexia nima holat bo'lsa, плюс минус beradigan bo'lsak, biz beramiz. Mashina chiroyli holatda. Mashina go'zal holat, tayyor minishga. Пятно si. Qayerda? Ma eshigidami? Endi ozgina. Jinni, ha, eshigida mana shu yerda bir qarasang osonroq. Tozada yana bir. Пятно si bor ekan, почти toza. 2200 ga hozir nomiga qilaman desa ham Ko'payib ketdi. Tomoni 5 yillik emas, oshna. 3 yillik. 3 yillik olingan, 6 oy to'lanib qolgan mashina. 30 oyini to'lab yuborar ekanda minib. Bu yog'i u o'zi dokumentiga ham emas, hozir berayotgan. Dokumentiga ham emas. Aka, bu Ochib qo'ying, mana Nexia shu 3. qorasi. Bu aka 2020. Avtomat коробка. Avtomat, to'rt avtomat. 4 avtomat 2020. Oylik to'lov 4 million. 4 milliondan. 60 ming emas, 4 millionda. 4 million, to'g'ri. To'rt avtomat, mashina hamma yo'g'i bor, идеальный holat. Metan, gaz. Oldindan nechi pul bunga? Yangi. To'rtta balon yangi. Diskasiga yangi qo'yilgan. Mashinani oldindan 2000 ga berib yuboraman. 2000 ga bersa, Ha. 2000. qolganini necha oy qolgan? Xo'p, buni 17 oy to'langan. 17 oy to'langan mana 5 akalar. 17 2020, 4 pozitsiya, metan gazlari bilan, salon holatlari yaxshi holatda, 4 avtomat. Signalizatsiya hamma bor. Salon holatlari go'zal. To'rtta baloni yangi. Kobaltimizchi? 2014. 2014. Yuvilmay turibdi. Bitta мойка qilsa, go'zal. Aha. 3000 puli boriga chiqaradi, naqdga 7000 ga deyapti. Kami bor, kelishamiz. Kelishilgan. Ha, kelishtirib yo'lida qilib beramiz. 2014, kiriylar bilan eshikda anaqa kapotda lak sepilgan, ichiga o'tmagan. Mashina holati yaxshi. 1 yevro konditsioner. Kalitlari ochilmoqda, qarang mana. Ishlarni olib turing. Holatlari go'zal. To'rtta baloni yangi. Minishga tayyor. 7000 dan o't beramiz. Kelishib savdo qilinaveradi haligi bozor holatida. Balonlarni ham oldingmi? Ha, balonlarni ham oldim. Yangi. Balonlar ham yangi qo'yilgan. Savdo qilib olinaveradi. Ha, boshqa o'ta ideal holatda yurish turishi zo'r, ikkinchi pozitsiya. Mexanikasidan so'raganlarga. Mexanikasi. 1 yevro konditsioner. Konditsioner Ha. ikkimi? Yo'q, 1 yevro konditsioner. Hop, bunimi? 2000 2011. 11. 2011 mashina shu 1500, 2000 puli boriga chiqaradi. Chiqaradi. To'rt avtomat, a? To'rt avtomat bu. Qani buni balonligi? Ha, o'zida gap. 2011, to'rt avtomat. 1500, 2000 ga chiqaradimi bu? Buni? Ha. Ha, chiqaradi. 1500, 2000 ga chiqaradi. To'rt o'zi. To'rtni o'zi. To'rtta baloni yangi. Holati go'zal. Salon holatlari mana chiroyli holatda. Minishga tayyor. Mashina tayyor, hali to'ridan. Ha, to'ridan yaxshi holatda. Shaharga пробка larga zo'r bu. Tormozni bosib, gazni bosib, minaveradi, opalar qiynalmaydi. Buni ham balonlari yangi. To'lov baloni yangi. Chiroyli holat. Hop, Matizni ochaman, Matiz. Mana bu Cobalt. 2020. 2020, toza, to'rtinchi pozitsiya, 67 ming yurgan. 67 ming yurgan. Buni 9800 ga deyapmiz. 9800, chipcha yo'lini ham qilib beramiz. Qilib bera olamiz ham. Qiziqqanlar. Mana akalar. 2020, 67 ming yurgan, to'rtinchi pozitsiya, toza краска si. Holati zo'r. To'rtta bir qo'l salondan minilgan. Генеральный bo'laveradi. To'rtta baloni yangi. Mo Matizimizchi? 2012. 2012, toza. Bitta пятно si bor edi. Kiriladi. Buni ham 1,5 ming pul bor. 1,5 ming pulga chiqaveradi. To'rtta baloni yangi buni ham aka, mana yuvilmagan ekan. Holati go'zal. 2012, без lyuks, без konditsioneridan. Hop, Nexiamizchi? 2012, 1.6 lyuks. Ro'migada потолок. 1.6 lyuks konditsioner, lyuks без konditsioner. 100% съёмка qilingan, a? Yurgani ham emas buni. Yurgani 200 267 ming. Salon holatlari mana 12, go'zal holatda. Orqalarni Ochib qo'ying-da. Mana, akalar. Salon holatlari Espero сиденье qo'yilgan. Buni necha pul qilib berasiz? Buni shu 1000 so'm puli boriga ham yo bank desa bank, variant desa variant, Andijon viloyatiga 1000. Yo'q, manoni beramiz. Ha. Qaysi? Manoni. Va buni variantga ber. Buni buni 4000 dan o'tib beramiz, yo'lini qilib beramiz. Naqd pulga 4000 dan o'tib beramiz. 1500 chiqaraversak bo'laveradi. Chiqarib yuboramiz, ha. Keyin yana bitta 2015imiz ham bor. 1000 dollarga hamma yo'q ichida qilib. Dokument ichida. Dokument ichida, bank расход. 15. Ko'pagan расход qilmaydi. Ha. 15. Bu ham zo'r. 1.6 motor. Mana, mana, akalar, 2012 lyuks без konditsioner. Полный 100% съёмка qilingan. Краска si shu ikkita eshikni молния ni tagida. Keyin bitta крыло sida bor, ichiga o'tmagan. 4000 dan o'tib beramiz. Bu mo nesiyamizchi 582 11. 582ni 4000dan o'tkaraman, buni ham 1000 so'm puli borga Andijon viloyatiga bo'lsa faqat. O'zaro variantga kelishaveramiz. 1000 so'm, 1000, 1,5 pul bilan beraveramiz. Tayyor banki ham bor, unaqasiga ham kelishib olamiz. Tayyor. Mana, akalar, 2011 1.6 простой gidravlika, yurish turish holatlari go'zal holatda, yaxshi, chiqimi yo'q. Salon holatlari yaxshi holatda. 2011 1000, 1,5 ming puli borga bir yilga davr Andijon viloyatiga kelishaveramiz. Mochi manovi. Faru. Faru. 2009 yil MX lyuks без konditsioner. O'rtacha o'zi boshqa yurish turish hamma yo'q zo'r. Motor, ballonlar ham yumshoq. Motorlarga da Краска si bir 20% bormi? 20 30. 20-30% bor. 30%. Ha. Pulini qanaqa deyapsiz buni? Buni pulini men shu 1000 so'm, 1,5 ming so'm pul borga chiqarib beraman. Naqd pulga 3200 ga deyapti. Naqd pulga 3200 kami bor. 2009 lyuks без konditsioner. 1,5 ming pulga o'zaro kelishilarada variantga. 1,5 ming pul borga variantga beraveradi. Bir yilga davr beriladi. Andijon viloyatiga. Andijon viloyatiga 1000, 1,5 ming puli borga kelishadi. Naqd pulga 3200 kami bor deyapmiz. Yana banki bor, Gentralarimiz bor, kanallarga qo'yapmiz. Hyundai Elantra, har xilidan mashinalarimiz bor. Damas so'raganlarga Damazlarimiz bor. Akalar, kimga nima kerak bo'lsa, Telefon qilishaveradi. Telefon qilib so'raveringlar. Manaqa mashina kerak edi, meni manaqa mashinam bor. Almashtirmoqchiman, eski yangilamoqchiman desanglar, yangilab beraveramiz aka. Nominglarda kredit bo'lmasa bo'ldi, kredit qilaman deganlarga. Variantga bo'lsa qizig'i yo'q, kredit bormi yo'q. Telefon nomerlari. Telefon raqamlarimiz 94 564 77 07, 95 200 02 02, 93 061 73 90. Manzillarimiz Andijon shahar. Xo'p, Oltin vodiy mehmonxonasini ro'parasida, bu yog'i Balzak kafe, Yangi bozor tomondan kelganda 10 mikron ichiga kirganda остановка dan 100 metr o'tib. Akalar, ofislarimiz mana shu yerda, kelinaveradi. Lokatsiya desa lokatsiya tashlab beraveramiz. Telegramda Topolmay tashlab aka, berasiz, ha. Telegramdan lokatsiya tashlab yuboring desanglar, akalar, tashlab beraveramiz. Telefon qilib qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, aloqaga chiqaveradi. Telegram, WhatsApplarimiz ishlayapti, akalar. Bozorda savdo qilgandek Ha. qilishaveradi kelib. To'ppa to'g'ri. Telegramda Farruh 507 deb kanallarimiz ham bor. Unga ham kelib yozaverasizlar. Telegram, WhatsApp hamma yoq ishlayapti. Hammasidan hammamizni bittamiz ko'tarmasa, ikkinchimizga qilaveringlar, aka. Oshijon, deyapti.